Lekin limonada sitosoma ekanal a'zolari barchangizga kun xayrli bo'lsin. Biz yana videomizni boshladik, sababiki ba'zi bir aytishgan tiling bormaydigan obunachilarimiz bor. Hosilni ko'rsatasan, zelenni obrezkani ko'rsatmaysan. Zelenni obrezka qilingan bo'lsa, nimani ko'rsataman aziz obunachi? Bir gapiradigan gapingizni o'ylab gapirsangiz. Sizni ko'rishga hech kim majbur qilgan bo'lmasa, aziz obunachi. Ko'rgandan keyin shuncha gapni ichidan ma'no topmagan bo'lsangiz, men hosilni ko'rsatayotganim sababi sizga hosili borligini ko'rsatmayapman. Men zelenni obrezkani foydasi qanaqa bo'ladi va nima uchun qilinadi, maqsadi nimaligini ko'rsatyapman. Oldin videoni to'liq ko'rib xulosani chiqarib, keyin gapni gapirsangiz bo'lardi. Gapiraman desak, ko'p gap ko'p. Zelenni obrezkasi qilingan deyapman mana. Mana shu yerda obrezka qilingandi. Bundan keyin mana bular zelenni obrezkadan keyin qoldirilgan novda deyilyapti. 10ta masalan chiqqan bo'lsa, 30% novda qoldirilgan deyapti. Mana bu yerda hosili bor deganim, zelenni obrezkadan keyin chiqargan novdani hosili deyapman. 2 marta shu haqida video chiqardim. Mana zelenni obrezkadan keyin hosili bor dedim. Mana shu yerda nechta novdani ko'rsatgan bo'lsam, har birida zelenni obrezka qilingan dedim. Zelenni obrezkadan keyin qoldirgan novdamda hosili bor dedim. Zelenni obrezka nimaligini ko'rsatish mana man sizga. Mana yangi chiqqan novda, yangi chiqqan novdadan ikkitasi noto'g'ri, ya'ni erkak. Bunisini olib tashladingiz, pastdagi mana kichkina olib tashladingiz, pastdagini olib tashladingiz. Yuqoriga 2ta qoldirdingiz, mana siz zelenni obrezka bo'ladi. Keyingisi mana. Mana bu yerda 3ta novda chiqargan. 3ta novdani manamiz xudojnik bosib ketgan mana. Uni olib tashlaysiz. Keyingisida mana bu o'rtadagi erkak novda olib tashlaysiz. Mana bu 2ta novda qoldi sizga. O'rtoy suv bilan yana bitta erkak qoldi. Ikkalasini qoldirasiz. Mana shu zelenni obrezka deyiladi. Xo'p, keyingi novdada mana. Taraqaylab 5ta 6ta novda chiqargan. Ko'rib chiqamsiz. Mana novda tanisangiz agar. Mana bu 10 novda mana. 10 novdani qoldirasiz. Keyingisi ham 10 novda. Mana bu o'rtadagi keraksiz novda. Olib tashlaysiz, qo'lingizda mana ketyapti. Va mana bu yerda qaraysiz, mana. Qaragan paytingizda mana bu yerda lishni yana bitta novda bu. Bu sababi erkak. Olib tashladingiz. Mana sizga 3ta novda qoldi. Ana shu zelenni obrezka deyiladi. Mana barchani limonlarimda zelenni obrezkasi bo'lgan mana. Kerakli kerakli novdalar. Barisida zelenni obrezka bo'lgan. Mana. Kerakli novdalar. Mana bunda ham zelenni obrezka mana. Kerakli o'rtoy suv 10 novdalar mana. Mana. Zelenni obrezka xuddi mana shunga o'xshagan mana. Mana. Mana bu yerda mana misol uchun zelenni obrezka qilingan shu yerda ham mana. Kerakli novdalar qoldirilgan. Bu keyingi yilga hosil beradi aziz obunachi. Mana shu yilki qilingan mana. Zelenni obrezka mana hosilini bergan. Mana shu yilki mana hozir shu yil qilingan zelenni obrezka mana novdalar ko'ryapsizlar. Mana. Mana buni qishda sovurib qo'ygan novdani. Mana yangi novdalar chiqargan. Ulardan nasib bo'lsa hosil beradi. Mana bundan hosil bergan. Xullas kelam zelenni obrezka mana shu narsa bo'ladi. Zelenni obrezkani vaqt o'shi may oyidan iyul oyigacha bo'lib o'tadi. Keyinchalik zelenni obrezka qilinmaydi. May oyidan kelinki avgustgacha deylik, avgustgacha bo'ladi. Keyin zelenni obrezka kerak yo'q. Ya'ni kerakli novdalar saqlanadi.
E'tiborlar uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Aziz obunachilar, ishlaringiz davom etsin.